Assalomu alaykum akalar, mana Kia karnivalimiz keldi. Kompyuterda muammo bor ekan. Ko'rsatib. Zamoyoqov akkumulyatorni almashtirishgan ekan. Hop, ABS bilan chek yonib, pochta damib qolibdi. Hozir ko'ramiz. Nima bo'lganimi yo'q. Kelib. Kalta anaqada. Akkumulyatorni bermay almashtirib qo'yib bizlarga. Mashina zamoyona holatda akkumulyator almashtirilgan. ABS bilan chek yonib qolgan shu hisobiga. Nechinchi yil bu Kia karnivalda? Bu 2006. 2006-yil. Nima deyotganingiz aka buni? orqadagi ABS dachasini HP berib qolibdi bu. Orqa ABS dachasiga. Hozir ko'ramiz ularni ham. Hozir dvigatellarni, dvigatellarni nima ish qolgan. ABSda orqa ABS dachasini o'qishdi. Ishlam qilgan bo'lsangiz Dvigatelda ozuq dachasi, kislorod dachasi, Короче, şu ozuq sistemada hamma ish nimadan HP berib qolibdi. Birinchi buni zibros qilib tozalab qo'yamiz. Chunki buni akkumulyator almashtirgandan keyin bo'lganini eshitdi. Birinchi zibros qilib tozalab qo'yamiz. Keyin parametrga kirib, ozuq bilan tekshirib, gazdan qanaqa Hozir zibros berib ko'rdingizmi endi? Hozir Mana hozirgi karnivalimiz endi ABS'ni ko'ramiz. Bu ABS'imiz. Chap taraf yaxshi ekan. ABS'imiz ayni o'ng tarafdan bo'lib chiqdi. Bu tarafda ABS'ni remont qilish kerak ekan. Biz ishimiz buni aniqlab berdik mana. Orqa o'ng ABS'ni remont qilish kerak ekan. Chap taraflari, oldilari yaxshi ekan.